Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana Buqa bozoriga o'tdik, xudo xolasa. To'qolon yaqinda video obzor qilamiz. Qancha deyapsiz aka buni? Bir sizdanmi bu? Qancha deyapsiz aka? 10 million so'rashyapti. Bo'yi 1.10. Vesi 200 kg oshiqa, 300 kg yaqin. Juvoyimda. Ha. Juvoy 250. 250-300 atrofida bor-a? 10 so'ra, bozor qancha qildi? Narxi qanayotibdi? 77. 7 bilan 700. Bermadinglar ha? Qayerim ol o'zing? Yallaman. Yallaman. Yeb ichish qanday yoki? Yeb ichish zo'r. Qiziqqanlarga. Yoshga to'lmagan. Yo'q, to'lgan. Sizdan xabar olingan. Ha, sizlar sotib olgansizlar. O'zi bo'ldi aka. Demak, 77 berishmabdi. 10 million so'rashyapti. Chamangiz hali bor ekanda? Biroz bor. Biroz bor. Ayb nusoni yo'q. Ayb yo'q. Qiziqqanlarga telefon qoldiramizmi? Ayting. 88. 88-lik. 877 2147. İsminiz? Otabek. Aka bozoringiz bo'lsa charchamanglar aka. Hormaylar, assalomu alaykum. Mana bu qola sotilyapti. Gapim, uni ko'rishdan olamiz aka. Bittasi yirikroq ekan. Bo'yi 1.10, 1.20, ikkinchisiniki 1.10, 1 metr ekan. Vazni bor mas tirik vazni. Bunisi bir 200 kg, buni 300 kg atrofida bormi? Vazni. Narxlar qanaqa bo'ldi narxlar? Bir joyda. Ikkalasi bir joyda 10 tonna savdo bo'ldi. Gap yo'q. Qayer mol bu? Yallaman. Yallaman. Yebishlari qanday? Yaxshi. Yebishlari yaxshi. 17 millionga berishmayapti. O'zi qancha so'rayapsizlar? 19 so'rayapsizlar. Orada 2 million bor ekan. Aka bozoringizni ham bersa charchamanglar. Ey, hormaylar, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, bu qalam udarlar. Necha yosh bu? 2 yosh. Bo'yi 1.10, tirik vazni 250-300 kg atrofida. Yo'q, 400 kg. Ash turish, ha? 400 kg atrofida. 380 ta. Tirik vazni. Narx qancha bo'ladi bu? 15 million kami bor. 13.5 qilyapti, bermadinglar. Sog'lomligi qanday, yeb ichishi? Yeb ichishlari joyida. Qiziqqanlarga buqa boqaman degan ukalarimizga ana. Qayerim oli bu? Shinozniki. Gap yo'q. Bozoringizni bersa charchamanglar. Assalomu alaykum, hormaylar. Ko'rishlari buqani, yonidan ko'rinishlari. Bo'yi, qiziqqan ko'kalarimizga so'rayotganlarga, bo'yi 1.10, tirik vazni 300 kg bormi? 250. 250 atrofida. Mana orqadan ko'rinishlari. Bu yoshiga to'lganmi aka bu? 1.5 yoshda. Qayerim oli? Shinozniki, shinoz. Qancha so'rayapsiz aka buni? 10. 10 million so'rayapti. Yebishlari qanday aka? Boqma buqada boqiladida, xudo xolasa. Shinoz chorvami, nimami? Shinoz uz aka. Aka, bu qancha qildi bozor? 19. 9. Ha, 9 ga bermadilar. Bo'ldi, bo'ldi. 9 millionga berishmabdi. Nega gap yo'q aka? Qiziqqanlarga telefon qoldiramizmi aka? Telefon raqamingiz 93-lik. 93-lik. Sizga salom yo'llab 366. 12.93. 12? 12.93. 12.93. Oldim, oldim aka. Aka, bozoringizdan berishib charchamanglar. Bo'ldi, bo'ldi aka. Aka, bozoringizni berib charchamang aka. Hormaylar, assalomu alaykum. Bo'sh bozlariga. Boqma buqalar. Yosh buqachalar. Narx qancha aka bularning? Narx qancha bo'yapti? Assalomu alaykum. Bir joyda 13 qilyapti. Bir joyda 13 qilib bermadinglar. Qancha so'rasiz o'zingizlar? 16 so'rasiz. Qayerda buqalar? Sardarskiy. Yebichi qanday? Yoshiga to'lgan bular? Yoshiga to'lgan? Bu necha yosh, bu necha? Sotib olgansizlar, ha? 13 ga berishmabdi, 16 so'rayapsizlar. Oradagi ozgina bor ekanda. Maladets, maladets. Bozoringizdan berdi, jiyan charchamang.
to'g'ri yo'naldi do'stlarim. Bola sog'lom. Bo'yi 1 metr 182 kg ko'p bor. Buning kichkinasi 180 170 ha ko'p bor. Harakasini desak bozorlarga charchamaydi. Bu savdo bo'ladi xudo xolasa 20 million 200 ming. Bu ko'rinishlar mana. Yigirma million 200 ga 5 ming. 25 so'rashadi degan. 20 million 200 ga 5 ming. Bo'yi 31 40 1.5 metr bo'yi. Bundan kichikroq. 600 ga atrofida. Gap yo'q. Bozoringizdan bersa o'ga charchamaydi. Umumiy ko'rishlar. Vajaga o'kalar mana bozor avjida. Bozor juda ham ko'p, boqma bu qolar emas. Chef, har doim bunday qancha bo'ladi aka? Assalomu alaykum. Qancha bo'ladi aka? 11.5 kelasi. Bozor qancha qildi? Bozor 11.5 qildi. Gap yo'q. O'z qancha so'rayapsiz? 13 so'rayapsiz. Boqma bu qolar. Ko'rinmay ko'rinishlari. Jaydal bu qolar. Jaykalarda. Gap yo'q aka. Qayerim olaga? Qayerim olim? Chinozda. Yebichlar qalay? Yebichlar. Yebichlar zo'r. Akamiz kishi, salom olay, shef, bormang. Oltidan bu donasini. Boqma bu qolar. Bu qancha so'rayapsiz? 7dan so'rayman. 7dan so'rayapsiz, gap yo'q. Maladesiz. Umumiy ko'rinishlari qiziqib ko'ramiz o'ga. Aka, bozoringizni bersangiz, charchamang.